Telegraf ajoyib funksiyalarga ega norasmiy mijoz. 2022-yilda eng yaxshi yangilanishlardan biri bo'lgan yangilanish kechagina ommaga taqdim qilindi. Bugun biz siz bilan yangilanishda qanday funksiyalar qo'shilganligini aniq ko'rib chiqamiz va sinab ko'ramiz. Demak, siz bilan Sendoruz videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Biz boshladik. Telegramdagi Tigrafus kanalimda xabar tashlandi va bu xabar Telegrafning yangilanishi haqida. Bugun biz siz bilan xuddi o'sha xabardagi har bir yangilanishni sinab ko'rib chiqamiz. Demak, Telegramga o'ting, Tigrafus. Birinchisi Telegram 843 versiyasiga yangilandi. Demak, ilk yangilanish bu Telegram 843 versiyasiga yangilanish haqidagisi. Demak, 843 versiyani bilamiz. 8-4 qisqa qilib aytganda ushbu yangilanish bo'lsa, video qilingan. Ushbu videoni ko'rib, mana bu tepada chiqayotgan anoga podskastga bosgan holatda ushbu videoni bemalol ko'rib, 8.4 versiyada nimalar chiqqanini bilib videoda tanishib olishingiz mumkin. 8.4 versiya o'sha Telegraf 9.6 bilan birgalikda faqat ba'zi bir xatoliklar o'zgartirilgan, yangi, ya'ni to'g'irlangan. Va sehrli proksilar esa bu proksi hisoblanadi. Mana bu yerda ko'rib turibsizlar, proksi qo'shilgan. Proksiga kirib borish uchun shunchaki nastroyka, data va settings, ya'ni ma'lumotlar va xotira va pastroqda proksi settings mavjud. Proksi settingsda baya bu yerda o'zingizning proksilaringiz bo'ladi va magical proxy Telegraf tomonidan qo'shildi. Magical proxy har doim ishlaydigan eng past mana ping bilan 5000 pajoyinerini biladi. Bunaqa 5 ga chiqish har kimga emas. Ana shu 5 eng ajoyib ping bilan bemalol foydalanish mumkin bo'lgan proxy. Proxy yordamida siz Telegramdan foydalanishda internet tezligini stabillashtirishingiz mumkin. Ayniqsa bunaqa super proxy bilan. Shunchaki user proxy qilamiz va magical proxy ga o'ranamiz. Eng orasi menda bor proxylardan eng zo'ri bu hozir Magical Proxy, ya'ni Telegraf'ni o'zining proxy'si bo'ldi. Keyingisi esa QR kod orqali kirish. QR kod orqali kirish bu juda fantastik desa ham bo'ladi. Kompyuterda biz mana bunaqa o'zimiz settings bo'limidan, device bo'limidan mana link desktop device orqali kompyuter ekranidagi shtrek kodni skaner qilish orqali oson login qilishimiz mumkin edi. Endi bu Telegrafda ham mavjud. Bu hali beri boshqa mobil qurilmalarda mavjud emas menimcha. Mana bu yerdagi tugmani bosamiz va bizga mana bu skaner qilinadi, chiqadi. Istalgan telefonimizdan olib turib shunda skaner qilamiz va hech qanaqa kod yo'q. Kodni terishimiz kerak bo'lmaydi. Shunchaki 2 bosqich parol bo'lsa, uni teramiz va akkauntga oson kiramiz. Kod kelishini kutib o'tirish va boshimizdan og'ritishimiz endi shart emas. Tezkor reaksiyalarni o'chirish qobiliyati. Tez reaksiyalarni o'chirib qo'yish, tez reaksiyalar bilamiz mana bu xabarga 2 marta bosganda bizda tez reaksiya beriladi. Buni o'chirib qo'yish imkoniyati Telegraf qo'shildi. Shunchaki sozlamalarga, chat sozlamalariga kelgan holatda mana bu tez reaksiyani tanlash bo'limidan shunchaki disableni tanlab qo'yib, biz tez reaksiyani o'chirib qo'yishimiz mumkin. Chatga 2 marta bossak, xabarga bizda reaksiya qoldirilmaydi. Agarda bor bo'lsa, mana bunaqa reaksiya qoldiriladi. Guruh a'zolari chat panelida anonim a'zolarni ko'rsatish. Guruh a'zolari chat panelida istalgan guruh anonim a'zolarni ko'rsatish. Demak, Mobile Designers mana shu guruhda anonim a'zolar yozib qo'yishdi so'rovimga ko'ra. Va mana bu yerni ochib, o'sha chat paneli bu yerdan anonim a'zolarni ko'rishimiz mumkin. Anonim a'zolarni eslatish yoki da guruhdan chiqarib yuborish. Istalgan chatimizga kiramiz va anonim a'zolar ko'rib turganingizda bular kanal shunaqa anonim bo'lmas. Kanal nomida yozilgan va ularni bosib turib, shunchaki tepiga bunaqa so'ramiz va ularni mention qilishimiz mumkin. Mention qilamiz yoki da guruhdan chiqarib yuborishimiz ham mumkin. Shunchaki bosib turib, remove from group. Ularni chiqarish juda osonga aylandi. Anonim a'zolar endi sizga xalaqit berishda ularni yo'q qilish oson. Masalan, kursi infoga salom yoki deb bunaqa qilib shundoq tepaga surib mention qilamiz. Bunaqa yangilanish qo'shildi.
anonim a'zolar xabarlarni ko'rsatish. Va oxirgi yangilanishimiz ham xuddi shunaqa, xuddi shuni qo'shimchasi. Chunki bosib turib uni xabarlarni ko'rishimiz mumkin. Faqat kurs info kanali tomonidan yozilgan. Prosto hozir internet sekinroq, mana asta-sekin chiqib kelyapti. Bu kanal nomidan yozilgan xabarlarni ko'rishimiz mumkin. Yoki da o'sha Andijon bugunni media fayllarni yuborgan media fayllarni ko'rishimiz mumkin. Afsuski media fayl yubormagan shekilli, chunki chiqmayapti. Yoki da eslab qolamiz ham tashlagan bo'lishi mumkin. Balki username ni copyright qo'yishimiz mumkin. Mana eslab qolamiz. Yoki da show messages orqali yana xabarlarni ko'rishga qiziqib ko'ramiz. Mana kanal yon nomidan yozilgan xabarlar chiqib keladi. Demak, yangilanishlarni kuzatib boring. Siz bilan sindoriz bo'ldi. Bu postdagi Play Store tugmasi orqali siz Play Marketdan to'g'ridan-to'g'ri grafga o'tishingiz mumkin. Telegramni yuklab olish menyusiga oldingi 9.6 versiya haqida tugmasini bosish orqali oldingi versiyalarda qanaqa narsalar qo'shilganligini birma-bir o'qib olishingiz mumkin yoki da ularni hammasini bir yo'la ko'rish uchun barcha yangilanish tugmasini bosib, instant va mana bu yerdan o'zingizga kerakli versiyani topib, ko'rish tugmasini bosishingiz kifoya. Siz bilan ishingiz to'g'ri bo'ldi. Obuna bo'lishni unutmang. Telegraf versiyalari yangilanishlardan qolib ketmang. Bundan-da qiziqroq yangilanishlar oldinda.